Duo qilaylik. Parvardigor, duolarimizni qabul et, xatolarimizni, kamchiliklarimizni kechirgin. Alloh taolo yurtimizni yomonliklardan, fitna fasodlardan, yomon nazar nafaslardan o'zi asrasin. Xalqimizni, Parvardigor, farovonligini ziyoda qilgin. Musulmon yurtlarda ba'zi joylarda bo'layotgan to'qnashuvlar, ziddiyatlar, nizolar bo'lib turibdi. Alloh taolo o'sha yerlarga ham tinchlikni bersin. Musulmonlarga ofiyatni bersin. Butun olam tinch bo'lsin. Hech bir go'dak otasidan, onasidan ajramasin. Shaharlar vayron bo'lmasin. Butun olamga Alloh tinchlikni, yomonlarga insof bersin, yaxshilarga darajot, izzat bersin. Alloh taolo ko'targan qo'llarimizni quruq qaytarmagin. Bizlarni shu dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan otamiz bor, onamiz bor. Parvardigor, ziyoda umr ber. O'tgan bo'lsalar, rahmat ayla, jannating bilan mukofot.